Bu joyda har kim ham ishla olmaydi. Assalomu alaykum. Har kim ham ishla olmaydi. Bular eng past kastadan bo'lib, Dobby bulan kastalarning nomi. Xullas bu kasbni ota meros qilib qoldirib tushib ketishadi. Boshqalar ishlasha olmaydi. Qaranglar qanaqa noshukr biza. Hozir mana akalarimiz bilan gaplashib so'radim. Nimaga bu ishni qilasizlar deyapman-da. Boshqa ish yo'q deyapti. Bu yoqda qachaba bitta baxt degan narsa bor. U ham suv deyapti. Boshqa joyda ishlasak biza suvga qo'l ura olmaymiz deyapti. Bolalari ham shu joyda yashaydi. Tasavvur qilyapsizlarmi? Bitta suv degan ne'mat uchun mana shunaqa hayotni tanlab qo'yishgan. Maydachi. Qaranglar. Mana eng katta baxtlari aynan mana shu suv. Ya Alloh. Biz noshukr bandalaring, kechir. Haftasiga atigi $25 ishlaydi. Haftasiga 300 ming so'm bir haftada, kuniga 50 mingdan ham chiqmayapti. Tasavvur qiling.